korrupsiya hozirgi dolzarb masala bo'lib turibdi modomiki jamiyatda korrupsiya bor ekan poraxo'rlik yoki shunga o'xshash narsalar bor ekan jamiyat hech qachon rivojlanmaydi poraxo'rlik tugatilmas ekan odamlar unga oddiy narsa deb qarar ekan orzu ham qilib o'tirimask kerak rivojlanish to'g'risida umuman bo'lmaydi chunki poraxo'rlik shunday bir illatki imom shamsuddin bahabiy rahmaulloh poraxo'rlikni o'zlarining mashhur al kabair kitoblarida gunohi kabiralardan sanaganlar rishva deyiladi arab tilida rishva deyiladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam poraxo'rlikning gunohligini shu qadar yomonligini anglatish uchun uni la'natlaganlar odatda kichkina narsalarga la'nat aytilmaydi payg'ambar alayhissalom odatda la'natchi bo'lmaganlar lekin Demek, u zot ham la'natladilarmi demak u nihoyatda og'ir gunoh hisoblanadi biz birinchi rishvaning shar'iy maqomini o'rganib chiqaylik shar'iy maqomi u gunohi kabira dunyo va oxiratda egasini javobga tortadigan va mulzam qiladigan gunohi kabira hisoblanadi rishvaning haromligiga qur'oni karimdan oyatlar payg'ambar alayhissalomning hadislari va ummatning ijmosi bilan buni haromligi ma'lum bo'lgan alloh taolo qur'oni karimda uh, sura moidaning qirq ikkinchi oyatidadeydi mana shu yerdagi suht ma'nosiga uh, hasan al basriy hamda أوه. سعيد بن جبير رضي الله عنهما رشفة تفسير خيانة جانب بارة يقول بقرة سورة 188 آيات ده. الله سبحانه وتعالى شنو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون صدق الله العظيم o'zlaringiz bilgan hollaringizda gunoh bilan odamlarning ba'zi pullarini yeyish uchun uni hokimlarga havola qilmanglar va ya'ni mol dunyolaringizni o'zaro botil yo'l bilan yemangizlar deydi mana shu oyatni hamma ulamolar poraning haromligiga dalil sifatida keltirganlar boshqa oyatlardan ham topsak bo'ladi hadis shariflarda esa imom termiziy hamda imomi أبو لر رواة قلشادة، عبد الله بن عمرو بن أستان، حمد ثوبان رضي الله عنه دن، ينا أبو هريرة وشاهد السائل الذي: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي. ثوبان رضي الله عنه دن إمام أحمد كيلتر رواة لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي والرائشة لر payg'ambar alayhissalom pora beruvchini ham pora oluvchini ham roish deb shu ikkalasini o'rtasidagi vositachini aytadilar uni ham la'natladilar deyilyapti hadis sharifda pora oluvchini ham beruvchini ham va o'rtasidagi vositachini ham la'natladilar hadisning matni ar roshidan boshlanyapti roshi degani pora beruvchi pora bermasa oluvchi bo'lmaydi ikkalasini o'rtasidagi roish bo'lmasa osonicha pora yurmaydi shuning uchun uchala vakil ham demak la'natga sazovor qilingan ekanlar hadis shariflarda porani ba'zan hadiya deb oqlamoqchi bo'lganlar bo'lishadi hadiya butunlay boshqa narsa hadiya bilan porani kelib chiqishi farq qiladi hadiya nima degani hadiya mehr muhabbat hosil qilish uchun ya'ni yaqinlik hosil qilish uchun chin dildan chiqarib berilgan sovg'aga hadya deyiladi javobi kutilmagan sovg'aga boshqa unda tamasi yo'q g'arazi yo'q payg'ambar alayhissalom tahadov tahabu deganlar hadya berib turinglar bir birlaringga muhabbatlaring oshadi deganlar porada esa porada evaz kutiladi biron bir maqsadini hosil qilish uchun o'sha maqsadini hosil qiladigan vakolatga ega bo'lgan odamga ba'zan u tomondan chiqadi yoki urfdan kelib chiqib o'zi bergan narsaga pora deyiladi ikkalasining farqi yer bilan osmoncha bunisi mustahab amal hadya berish pora berish esa gunoh amal bo'ladi ba'zan mansabdor odamlarga hozir odamlar bilishadida pora desa o'zini ham vijdoni ko'tarmaydi hadya olib qo'ying deydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan imom al buxoriy va imom muslimlar keltirgan rivoyatda xuddi mana shu narsani muolaja qilib rasululloh aytganlar agar deydi u haligi hadya oladigan odam otasini uyidami onasini uyidami o'tirganda edi ko'rardik qani unga kim hadya olib keladi deganlar biron bir mansabning ustida o'tiribdiki biron bir kursini egasiki unga hadya olib kelishyapti şey u hadya emas pora deganlar ishva deganlar xullas mana shu yuqoridagi oyat va hadislar bilan rishvaning haromligiga hamma ijmo qilgan hech kim pora halol yoki muboh deyolmaydi hamma uning noto'g'ri amalligini haromligini yaxshi biladi bugungi masala nima uchun hukumatimiz yoki davlatimizda poraxo'rlik yo'qolmayapti korrupsiya yo'qolmayapti holbuki davlat rahbaridan tortib har bir ahli vijdon bunga qarshi kurashyapti qonunlarimizda poraxo'rlikka yengil jazo emas katta og'ir jazolar tayinlangan juda <güdyum>, judayam og'ir bo'lmasa ham o'lim bo'lmasa ham uzoq yillik qamoqlar masalan va'da qilingan shariatda esa uni do'zaxda kuyasan deyaptilar ham dunyoda poraxo'rlik jamiyatni chiratadi barakani ko'taradi oxiratda esa do'zaxda kuyadi qonunda esa uzoq yillik qamoqlar tahdidi bor ammo poraxo'rlik yo'qolmayapti nima uchun va nima qilmoq kerak mana shu nima qilmoq degan joyi muhim ya'niki yetarli va o'rinli taklif bera bilishimiz kerak modomiki odamlarda xalqimizda halol va haromning farqi to'liq shakllantirilmas ekan haromning og'ir gunoh ekanligini haromni kim gunoh qilgan gunoh degan o'sha gunoh nimayu gunohni gunoh günah degan zot kimligini modomiki odamlar bilmas ekan haromdan qo'rqmaydilar hamma o'qiyapti harom notii ma'ruzalarni eshityapti harom poraxo'rlik harom ekan ho'p ammo amal qilyapti nima uchun haromning davomi bor buning uchun javob beriladi qiyomat kuni do'zaxga tashlanadi do'zaxda kuyiladi bu harom amallar uchun degan davomlari bor lekin ko'pchilik ko'pchilik emas hech kim ham do'zaxni ko'rmagan eshitgan iymon keltirdi deydi ammo iymon keltirgan matnicha qo'rqmaydida odamlar qo'rqqanda edi poraxo'rlik qilmagan bo'lardilar taklifimiz shundan iboratki birinchi o'rinda abu said al hudriy roziyallohu anhudan bir hadis sharif keltirilgan payg'ambar alayhissalom aytganlar agar jamiyatda bu gunoh ko'rsalaring qo'llari bilan qaytaringlar qo'llaringizdan kelmasa til bilan qaytaringlar tildan kelmasa qalbda yomon ko'rib qo'yinglar dalki iymon bu iymonning zaifligidandir deyiladi bu hadis sharif jamiyatdagi noto'g'ri ishlarga nisbatan gunohlarga nisbatan hamma bir yoqadan bosh chiqarib kurashish kerakligini o'rgatgan hadis qo'lida huquqi borlar uchun qo'l bilan qaytariladiar qaytaradilar tilida huquqi bor ziyolilar mana bizlar masalan bular til bilan qaytaradilar qalbni yomon ko'rib qo'yish esa omma xalqning ishi ya'ni hamma bee'tibor bo'lmasin uni haromligini his qilsin va tushuntirsin va o'rgatsin kerak bo'lsa albatta kerak bu narsa vaqti ham keldi buni ta'limga albatta qo'yish kerak boshlang'ich va o'rta ta'limdan boshlab diniy ma'lumotlar eng zarurlarini halol va harom masalalarni yoshlikdan bolalarning qulog'iga qu'ymasak samara bermaydi chunki bermayapti ko'ryapmiz samara bermayapti buning uchun nima qilish kerak birinchi o'rinda dindan qo'rqmaslik kerak ha dindan qo'rqish kerak emas sof din hech qachon yomonlikka yurmaydi va boshlamaydi haqiqiy sof islom hech qachon buzg'unchilikka yo'llamaydi dindan qo'rqmaslik kerak yoki ma'rifiy islom degan atamani ishlatish işte, kerak emas ma'rifiy islom degan nima degani ma'rifiy islomdan boshqa islom ham bo'lishi mumkinmi yoki hadislarni keragini olib kerakmasi bo'ladimi agar unday bo'ladigan bo'lsa bu din samoviy din bo'lmaydi shuning uchun biz bu dinni to'laligicha qabul qilishimiz kerak keragini olib kerak emasini tashlash bilan emas ma'rifiy islomni olib haligi jihodiy islomni tashlash bilan emas hammasini to'liq qabul qilish kerak va dindan qo'rqish kerak emas maktablarga diniy fanlar agar kiritilsa bolalarni dindor bo'lib ketishdan aslo qo'rqish kerak emas yoki bu o'zi xalqning kamolatidan hech ham xavfsiramaslik kerak modomiki <majadam> jamiyat gullab yashnashi bizning maqsadimizmi avvalo xalqning kamolotini o'ylash kerak birinchi o'rinda diyonat ma'nosida va bu borada biz davlat rahbariga u kishi olib borayotgan siyosatga yordam berish ma'nosida chunki biz bizning manfaatimiz uchun qilinyapti bu narsalar ertaga bizni avlodimiz yashaydi bu davlatda biz ham bizning avlodimiz ham dunyoning ilg'or yetakchi mamlakatlaridek yaxshi yashash yashagilari keladi orzu qilamiz bizning mamlakat ham iqtisodi eng baland iqtisod bo'lsa kambag'al qolmasa hamma boy bo'lsa mamlakatimizdagi har bir oila xohlagan mahalda dunyoning xohlagan joyiga chiqib borib kela oladigan bo'lsa dam olib ko'rib masalan ana shunday holatga yetishni hammamiz istaymiz lekin poraxo'rlik bo'lar ekan bu narsaga yetib bo'lmaydi mening asosiy taklif bermoqchi bo'lgan tomonim ruhiy tarbiya ma'nosida edi ya'ni diniy ta'limni berar ekanmiz shuning mag'zi bo'lgan ruhiy tarbiyani yo'lga qo'yish kerak bugun yoshlarni odob axloqda ushlab qolish uchun har xil yomon fe'llarga berilib ketmasligi yo'lida bizga ruhiy tarbiyagina yordam beradi tasavvufgina yordam beradi o'sha gapni dalillab berib so'zimizga so'zimizga yakun yasaymiz jabroil hadisi degan bir hadis bor jabroil hadisi yoki umuman hadislarga nom berilishi shuning uchunki olimlar masalan hadis ilmining bilimdonlari o'zaro ijod qilayotganlarida bitta hadisni boshidan oxirigacha o'qib berib o'tirmaydiku falon hadis desa hamma eslaydi jabroil hadisi desa hamma biladi imom muslim o'zlarining sahihlarini ana shu hadis bilan boshlagan umar ibn xattob roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi jabroil farishta inson suratda kelib payg'ambar alayhissalomdan savol javob qilganlar o'sha savollarni biri ahbirni mal ehsonu deganlar haligi inson suratidagi jabroil payg'ambarimizga aytyaptilar ya rasululloh xabar bering ehson nima deb so'radilar payg'ambar alayhissalom aytdilarki ehson ta robbingni ko'rib turganday ibodat qilmog'ingdir agarchi sen robbingni ko'rmasangda robbing seni ko'rib turibdi mana shu javob tasavvufning bayoni edi aslida ilmul qulub deyiladi qalb ilmining bayoni edi ya'ni alloh taolo meni ko'rib turibdi degan e'tiqod aslida bu hadis sharif birodarlar qoida qolib bu hadisni biz jamiyatdagi har bir sohaga solishtirishimiz mumkin tadbiq qilishimiz kerak ana shundagina maqsad hosil bo'ladi faraz qiling yo'l quradigan yo'lchilar kattasidan tortib oddiy ishchisigacha agar shu e'tiqodda bo'lsa alloh taolo meni ko'rib turibdi amalimda yaxshisini savob qilib yozadi yomonni menga gunoh qilib yozadi gunohlarim uchun nafaqat men javob beraman meni zurriyotim uchun ham javobgar bo'ladi avlodim ham javobgar bo'ladi degan e'tiqod bo'lsa haligi uning qurgan yo'li bir yomg'irdan keyin cho'kib ketmaydi yo'lga to'shaladigan masalliq hammasi to'shaladi o'g'irlik qilinmaydi nimasi bu axir qancha davlatning mablag'i sarflanib yo'l quriladiyu ikki oyga bormay remont bo'laveradi bir yomg'ir yoqqandan keyin cho'kib ketadi yana remont yana xarajat doim yangi yo'ldan keyin doim remont tugamaydi u yo'lda nima uchun nima uchun ko'priklar qulab tushishi kerak nima uchun yangi uylar hali odam kirmasdan turib remont talab bo'lib qoladi ta'mir talab bo'lib qoladi nima uchun o'g'irlik uchun o'g'irlik bo'lgani uchun sifat yo'qligi uchun alloh taolo agar ko'rib turibdi degan e'tiqod bo'lsa o'g'irlik qilmaydi chunki alloh taolo ko'rib turibdi meni sifatini buzmaydi allohga javob berishim kerak o'sha ishimni payg'ambar alayhissalom aytganlar <laughs> birortangiz bir ish qilsangiz o'sha ishni yaxshilab qilishingizni alloh yaxshi ko'radi degan ya'ni dildan sifat bilan bajarsangiz agar ish egasidan boshqaning qo'liga o'tsa qiyomatni kutavering dedilar ya'ni mutaxassis bo'lmagan odam men mutaxassisman deyapti o'sha ishni qilyapti tamom sifat yo'qoladi demak yuqoridagi e'tiqod bo'lgan odam o'sha e'tiqoddagi doktorning qo'lidagi mijoz mijoz deganimiz bemor osonicha o'lmaydi unga amal qilgan o'qituvchi bolalarga ta'limni silqidildan beradi vaqtni behudaga sarflamaydi unga amal qilgandan xodimi davlat avtomobil nazorati xodimi ko'chaga chiqar ekan odamlar qoidani buzsin degan niyat bilan chiqmaydi odamlar qoida buzmasin degan niyatda chiqadi agar bunga amal qilsa har bir soha vakili bilasizlarmi u jamiyat kitoblarda yozilgan hamma havas qilgan jamiyat bo'ladi aslida biz rejamiz shu aslida o'zbekistonning oldiga qo'ygan maqsadi mana shu shunga ishonch bilan harakat qilinyapti inshaalloh qancha vaqtdan keyin albatta yetiladi bunga ammo o'sha qancha vaqtni qisqartirish bizni qo'limizda kelajagimiz porloq bo'ladi yaxshi gap kelajakda bizda avlod yashaydi lekin bizning nima aybimiz bor biz ham yaxshi jamiyatda yashagimiz keladiku bolalarimiz yaxshi jamiyatda yashasinlar ammo biz ham ko'rsak hech narsa qilmaydiku bu o'zimizni qo'limizda buning uchun musulmon bo'lishimiz kerak ekan chin musulmon bo'lish kerak lo'nda javob shu ekanki demak korrupsiyani jamiyatdan quvish uchun o'zbekistonimizni aziz vatanimizni bu haromxo'rlikdan tozalash uchun nima qilish kerak ekan chin musulmon bo'lish kerak ekan hamma rahbar ham xodim ham ota ham ona ham er ham ayol ham hamma chin musulmon bo'lsa shunda inshaalloh karim maqsadlarga yetamiz harom ishlar poraxo'rlik kabi ishlar hammasi ketadi ba'zan qashshoqlik bahona bo'lib qolyapti yoki iqtisodiy qiynalganlik bahona bo'lib qolyapti aslo va aslo iqtisodiy qiyinchilik kambag'allik haromni halol qilib bermaydi qaytanga qiyinchilikni yengadigan narsa ham aslida taqvodedi olloh taolo kim ollohga taqvo qilsa uni alloh taolo dunyoning har qanday qiyinchiligidan chiqadigan joyni ko'rsatib qo'yadi unga o'zi kutmagan tomondan rizqini <laughs> yetkazib beradi alloh subhanahu va taolo ulug' ramazoni karimda diydor ko'rishib turibmiz bu ramazoni karimni hammamizga xayr barokatlik qilsin har bir kuni g'animat kunlarda o'tiribmiz birodarlar chunki o'tgan yili birga ro'za tutgan xatimlarda birga qatnashgan ba'zi do'stlar tanishlar bu ramazonga yetib kelmadilar pandemiyada o'tib ketishdi keyingi ramazongacha ham nima bo'ladi olloh biladi bugunimizni g'animat bilishimiz kerak ekan bugun atrofimizda kimlar bor kimlar bilan do'stmiz kimlar bilan aka ukamiz kimlar bilan qo'shni bo'lib şey yashayapmiz buni g'animat bilish kerak astoydil chin qalbdan sof tabassum bilan boqib do'stlikni samimiy qilib hecham va hechham yuzimizda tabassum bo'lsayu zohirimizda qalbimizda hasad bo'lsa ig'vo bo'lsa yoki adovat bo'lsa yomon ko'rish bu narsalar bo'lishi kerak emas ekan qiyomat kuni mol dunyo foyda bermaydi mol dunyo bu dunyoda foyda beradi oxirat uchun ham bu dunyoda foyda beradi qiyomat kunida mol dunyoni o'zi yo'q alloh taolo uchun dollar yevro so'm degan tushuncha yo'q birodarlar alloh taolo uchun mol bor mulk bor alloh va taolo xohlagan Hahlegen bandasiga xohlagancha moldan beradi faqat ishonch o'zimizda allohni berishligiga bo'lsa kifoya ikkilanish shaytondandir doim shuni unutaylik ikkilanish shaytondan bo'ladi ikkilanishga ketgan biz energiyamizni kuchimizni ishonchga sarflasak mahsul ishonch bo'ladi agar ikkilanishga sarflasangiz mahsul ikkilanish bo'lib qolaveradi bo'lib qolaveradi qiyomat kuni mol dunyo ham foyda bermaydi bola chaqangiz ham foyda bermaydi illo kim salomat qalb bilan kelgan bo'lsa o'shagina foyda beradi qalbning salomatligi man shuni tilab qolaman hammamizga sizlar endi tijorat ahlisizlar sanoat ahli sizlar nafaqat tijorat sanoat ishlab chiqaruvchilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sizlarning martabalaringizni juda balandga ko'targanlar sodiq tojirlar qiyomat kuni payg'ambarlar shahidlar va siddiqlar bilan barobar bo'ladi deganlar sodiq tojirlar dunyo to'rtta ustun bilan qoyim buni hammamiz yaxshi bilamiz to'rtta ustun bor boshqa ustun yo'q ulama olimlarni ilmi bilan Bi umaro rahbarlarni adolati bilan be sahovatil e ag'niya boylarning saxovati bilan bi il il faqirlarning duosi bilan to'rttalasidan bittasi buzilsa dunyo qulaydi hammasi bir biriga bog'liq bo'ladi oxiri qiyomat kuni jannat darvozalarini oldida ikkitasi birinchi boradi ahli ilm bilan boy odam bir birlariga takalluf qilib qoladi siz kiring siz kiring ahli ilm aytar kanki boyga siz kiring sizning moliyaviy ko'magingiz bo'lmaganda men ahlilim bo'lmas edim o'qiy olmasdim boy aytarkanki siz kirasiz siz bizga o'rgatmaganingizda biz sadaqalar qilishni bilmagan bo'lardik derar ekan ya'ni dunyoning eng asosiy ustunlari alloh subhanau va taolodan sizlarga dunyo va oxiratning barokatlarini tilab qolaman parvardigor subhanahu va taolo doim hayrotga bosh qosh qilsin bu kechamizni ham qadr kechasiga muvaffaq aylasin bu dunyoda iymon ustida aka uka qildi do'st qildi umidimiz haq va taolo bizni hozir bu yerda jamlagandek jannatlarda rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hamd bayroq'lari ostida jamlasin bugun shuni so'rab qolamiz robbil alamin ya alloh ya rohman ya rohim parvardigor olam duolar beshak qabul bo'ladigan soatlarda o'zingdan duo qilib so'rayapmiz ya robbiy avvalambor biz mehmon bo'lgan sahurlik qilgan ushbu maskanni xayr barokatni ziyoda qil sohiblarning egalarining maqsad murodlaridan eng xayrlisini bergin xususan akamizni dardlarga o'zing shifoyi komil bergin ya robbil alamin mana bu yerda aka uka do'stlar farzandlar shogirdlar hamma jam bo'lib o'tiribmiz ya robbil alamin o'zbekistonimiz uning qatorida urgutning barokatini bundanda ziyoda qilib ahillarni salomat saqla hammalari ishbilarmonlar tadbirkorlar hammalari sahiy himmati baland muxlis bandalaring ya robbal al alamin omin deb turibdilar parvardigor olam o'zingdan o'tinib so'raymiz birortalarni ham qo'ymasdan hammalarini aile, ya robbiy oilaviy xotirjamliklarni baxti saodatlarini qaror toptirgin doim hayratga muvaffaq ayla o'zing rozi bo'ladigan ishlarga muvaffaq ayla ya robbiy mana shu yerda hozir omin deb turgan barcha azizlarimiz va biz haqlarga duo qilganlarimizni keyingi yil ramazonning oxirgi kunlarida yana shunday diydorlashishimizga qatorimizdan kam bo'lmasdan hammamiz salomat borib ko'rishishimizga o'zing muvaffaqiyat bergin o'zing nasib qilgin jumla bemorlar bor hammalarini qatorida bemor do'stlarimizga shifoyi komil ber ya alloh bemorlarni davolayotgan doktorlarimiz bor hoji buvolarimizga o'xshash fidoyi bandalardan o'zing rozi bo'l ya alloh parvardigor olam tadbirkor bandalaring hammalarini ishlariga rivoj bergin hayollarig kelmagan darajada barokatlar bilan bularni parvardigor olam dunyo va oxiratda ustunlardan ayla ya robbiy aziz mamlakatimizni gullatib yashnat xalqimizning iqtisodini baland qil ixlosini ziyoda ayla dinimizni quvvatli qil musulmonlarga zafarni yor qil ya alloh davlatimiz rahbarining olib borayotgan xayrli ishlarga o'zing madadkor bo'l u kishini ham oilalarni ham barcha mutasaddiy rahbarlarimizni hamma hammalarini ya robbal al alamin yaxshi niyatlarini xayrli maqsadlarni o'zing ijobat qilgin innaka karimun tuhibbul allohio اللهم سن حسن وزيادة نصر يمس حسن جنات ابتلر زيادة اسسنين جمالين در اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين نووينا أن نصوم شهر رمضان من الفجر إلى المغرب خالصة لله تعالى الله أكبر